Assalomu alaykum hammaga. Cobalt mashinasiga Abulsof ko'rinatib berdi hozir mana. Equinox Abulsofgani qorasidan mana shunday turishi. Uzoqdan turishi shunday chiroyli turar ekan. Nikeldan ham sotayotgandik, hozir bu qorasi ham chiqdi endi. Mana shunday, shunday rang mashinalarga chiroyli turar ekan uzoqdan ko'rinishi. Oldiga sariq lampochka ham qo'yilgan. Tez kunda bu Abulsofkadan ham keladi. Narxlar bilan chiqaramiz keyin. E'tibor uchun hammaga rahmat.